36, 37, 38, 39, 40. 4000 ga Matizchani onasini o'ppaganidan olib ketaman. Ye, o'rtoqlarim. Menga qara, kechagi 12 nima qilding? 12 orqasiga Malibu Premier yopishtirdim-da, tiqib yubordim Malibu qilib. Ya, assalomu alaykum qiyomatli do'stlarim. Nodir? Sizlar bilan do'st bo'lganim, borlaringga shukur, menga yordamlaring kerak. $4000 naqd pulim bor. Bozorda eng oltin Matizini qarz bo'lmasdan minib chiqib ketay deyapman. Qancha naqd puling bor? $4000. Tentakmisan? Bozorda naqd pul qochgan. $4000 ga 3000 kredit chiqaramiz. Ideal Spark mindirib yuboraman. Qiynalib qolaman 7000 ga. Qiynalmaysan. Menga qara, necha puling bor? 7000. Nima mashina olmoqchisan? Spark. Qara, 7000 pulingga shuni $5000 qo'shasan, 12000 bo'ladi. 12000 ga qop-qora Gentra 100% tonirovkalari bilan beradi. Necha pul puling bor? 12000. Nima olmoqchisan? Gentra. 12 ga 8 qo'shamiz, 20 ga. Ideal Premier Malibu mindirib yuboraman. Malibuga qiynalib qolaman, jinnimisan? Qiynalmaysan. Malibuda qiynalib yurgan odam ko'rganmisan, ammo xursand bo'lib yura. Hozir men 20 ming topsam, menga ana shu Premier Senga emas, Sen yaqinlarga, yaqinlarga. Birpasda o'zingni qo'shib olasan, oshna. Yandex qilmam, uzaman-da, Uzib yuborasan, Odamlar oyliging bor, ishing bor. Voy do'st, yaxshi ham do'sting. Malibu любой odam qizini beradi. Nodirdan $3000, $3000 foyda qilibmiz. Qara, mana shu $3000 ga bitta zo'r Matizcha olib, o'sha Vikupga chiqaraveraymi? 3000 puling bor. Nima qilasan? Naqd ishlatib 2000 kredit chiqaramiz, Spark olib beraman. Menga o'tmaydi, o'zimiz o'zimizga Ha, qilamiz. mashinniklar ushadimmi? Nodir, ko'zingga nima cho'p tiqib olding? Senlar Malibu olib bergandan beri ko'zimda cho'p turadi. Kechasi kunduz uxlamasdan Yandex qilib ham uzalmayapman, bankrot bo'lyapman. Senlar ko'zimga cho'p tiqdingmi? Men senlarda ko'ngil. O'zingni bas. Shantaj qilma, nima uchun shantaj qilasan? Necha pul bilan keluvding? 4000 naqd pul bilan kelganman bozorga. Tagda qara, 4000 naqd puling bor ekan. Matiz olmaysanmi? Naqd asal. Matizga deb kelganman. Kreditga olmaydi. Tentak. Akalar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Sizlar mashina berasizlarmi? Necha pul pulingiz bor? 5000 pulim bor. Nima olmoqchisiz? Spark. Sparkni nima qilamiz? 5000 ga 10000 kredit chiqaramiz, trekker zo'rini olamiz. Yuringga qar. Aka, aka. Sen turib. Jon aka, ishonmang bularga. Mashinniklarga ishonmang. Ishonmagin, do'stingga cho'p siqadi, ko'zingga uying kuyadi. Mashin